Assalomu alaykum obunachilar. Mana navbatdagi darvozamizni Xayrobod Oqostonga o'rnatdik. Ko'rib baho beringlar darvozaga. Kazirogi bilan darvozamiz 4 ga 4. Mana kazirogini ko'rsalaringiz bo'ladi. Baho berib, har doimgidek 1 lis 6 ga 4 2 1 pecha darvozamizning originallari shu bo'ladi. 09 Нержавейка, samoqlar Zuber. Kimga shunaqa darvozalar kerak bo'lsa, telefon nomerlariga telefon qilsalaringiz, xudo xolasa chiroyli qilib o'rnatib beramiz. Dastavkasi, o'lchash hammasi ichida. Xudo xolasa narxlarni bilmoqchi bo'lsangiz, plyus belgisini qoldiring. Qaysi do'stingizga shunaqa darvoza kaziroylar kerak bo'lsa, shu videoni tashlab qo'ying. Like, kommentariy, obuna bo'lishda to'xtamaymiz. Biz sizni xizmatlaringizdamiz. Xohlasa qo'ldan kelgancha sifatli qilib berishga harakat qilamiz. Ustalarga ham поддержка qo'yaringizlar. Biz ham ko'tarilaylik, ko'rsin. Like, kommentariy. Obuna bo'lishni to'xtamaymiz. Kattakon rahmat to'g'rilaringiz uchun. Ko'rib baho beringizlar.